Assalamu alaikum, əzizim. Naşım kanalımızda hoş gelibsiz. Farsant cinsini rejaləşdiriş bu xar doyum xama cüşliklərini qızıqdırıb gelgən mavzu xısablanadı. Kimdir oğul farsant dünyaya gelişini xoqlasa, yana kimdir qız doğuluşunu cüdiyəm ıntıq bolub kütədi. Lekin farzand jinsini rejalashtirishda ba'zilar xatolikka ham yo'l qo'yib qo'yishadi. Xuddiki buyurtma orqali siz farzandni buyurtiryapsiz. Xuddi o'sha aytgan buyurtmangiz albatta kelish kerak siz aytgan holatda. Lekin aslida farzand jinsini rejalashtirish 100% kalendarga yoki 100% ayolga bog'liq emas. Ba'zan qistig'ib qo'yganda erkaklar ayoldan xafa bo'lishadi yoki qaynonalar aynan kelinidan ko'rishadi. Iloji bo'lsa mana shu kelinni haydab o'g'il tug'ib beradigan kelin olishni xohlashadi aslida. Ayolda umuman mana shu qiz hujayra desak ham bo'ladi. Qiz dunyoga keluvchi xromosoma X xromosoma faqat ayol kishida bo'ladi. Erkakda esa ham X xromosoma ham Y xromosoma bo'ladi. Aynan erkak spermatozoidlari X va Y xromosomaga ega bo'lgan bo'ladi. Endi agar tuxum hujayradagi X xromosoma bilan erkakdagi X xromosoma birlashadigan bo'lsa, bu holatda qiz homila vujudga keladi. Agar erkakdagi erkak spermatozoidlardagi Y xromosoma bilan ayoldagi X xromosoma birlashadigan bo'lsa, bu holatda o'g'il dunyoga keladi. Demak, biz bemalol ayta olamiz, o'g'il farzand ko'rish 100% 100% почти 200% erkakka bog'liq. O'g'il farzand ko'rish demak, asosan erkak kishiga bog'liq bo'lganligi uchun ayollar 1000 yoshiga nisbatan kalendar qilgani bilan yoki bo'lmasam, mana shu har xil tamponlar, har xil kuchli ovqatlar yegani bilan agar erkakdagi Y xromosoma ayoldagi X xromosoma bilan birlashmaydigan bo'lsa, bu holatda yana qiz homila vujudga kelaveradi. Lekin ayol ham nimalarga e'tibor berish kerak? Ayol asosan shu bachadoniga, bachadon holatiga e'tibor qaratish kerak. Nimagaki, agar ayolda bachadonda yallig'lanish yoki bo'lmasam kuchli shamollashlar bo'ladigan bo'lsa ham, erkakdagi Y xromosoma ayoldagi X xromosomasi bilan birlashgan taqdirda ham bu holatda demak, o'g'il homila vujudga keladi. Lekin o'g'il homila juda ham nozik bo'ladi. Agar ayolda ozgina shamollash bo'lgan taqdirda ham yoki bo'lmasa, mana shu yallig'lanish, ya'ni endometriyada yallig'lanish bo'lsa ham, o'g'il homila yaxshi yopishib ola olmaydi. Shu uchun ham asosan o'g'il homilada tush xavfi juda ham ko'p bo'ladi. Asosan tushib ketgan homilalarni ko'pi o'g'il, aynan o'g'il homila bo'ladi. Demak, ayol kishi o'g'il homilani ushlab qolish uchun davolanishi kerak. Erkak kishi esa aynan Y o'g'il homila vujudga kelishi uchun davolanishi kerak. Demak, buni eng birinchi usuli parhez usuli. Albatta bilamizki, erkak kishi qanchalik darajada parhezda bo'ladigan bo'lsa, ya'ni parhez deganda hozir aytib o'taman, o'g'il homila uchun ko'proq kaliy zarurligi uchun erkak kishi ko'proq kaliyga boy mahsulotlar iste'mol qilishi kerak. Misol uchun, pishloq, kartoshka, no'xat, banan, apelsin, xurmo, ya'ni arab xurmosi iste'mol qilishi kerak. Shu bilan birgalikda ko'proq bedana tuxumi iste'mol qiladigan bo'lsa ham, bu o'g'il homila, ya'ni Y xromosomani ko'proq bo'lishiga yordam beradi. Keyin agar qiz farzandni ko'rmoqchi bo'lsangiz, istaydigan bo'lsangiz, bu holatda erkak kishi ko'proq kalsiyga boy mahsulotlar iste'mol qilish kerak. Sut va sutli mahsulotlar. Keyingi o'rinda har xil bo'tqalar, lavlagi, baqlajon, piyoz ko'proq iste'mol qiladigan bo'lsa, olma, asal, yong'oq ko'proq iste'mol qilsa, bu holatda albatta qiz farzand ko'rish ehtimoli katta deymiz. Keyingi qon yangilash usuli. Demak, erkak kishini qoni bilamizki, har 4 yilda yangilanadi, almashadi. Ayol kishi mana shu ko'proq hayz ko'rganligi uchun ham ayolniki tez-tez almashadi. Bu har 3 yilga to'g'ri keladi.
Endi sodda qilib tushuntiradigan bo'lsak, demak, ayol kishining qoni har 3 yilda almashgandan keyin 12 yil 12 yoshida 15, 18, 21, 24, 27, 30, 33, 36, 39 yoshida almashadi. Erkak kishiniki esa 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, demak 40 yoshlarida almashadi. Demak, erkak kishining qoni ayol kishining qonidan yangi bo'ladigan bo'lsa, bu holatda o'g'il homila vujudga kelish imkoniyati katta. Agar ayol kishining qoni mana shu yilda yangilangan bo'lsa, demak, bu holatda qiz homila vujudga kelishi imkoniyati katta bo'ladi. Misol uchun erkakni yoshi 28 da emas, demak 29 da. Biz 28 da erkak kishining qoni yangilangan deymiz, demak 4 ga bo'linganda, lekin u 29 ga kiryapti. 29 yoshda bo'ladigan bo'lsa, bu holatda demak 28 dan 1 qoldiq ortib qolyapti. Demak 1 yil oldin erkak kishining qoni yangilangan. Ayol kishini esa yoshi misol uchun 26 deb aytamiz. 26 deb aytadigan bo'lsak, demak, ayol kishining qoni 1 yildan keyin almashish kerak, ya'ni 27 yoshida almashadi. Demak, ayol kishining qoni ham 24 yoshda almashib bo'lgan, demak 2 yil bo'lyapti. 2 yil bo'lyapti almashganiga, qon almashganiga 2 yil bo'lyapti. Demak, ancha eskirgan. Bu holatda erkak kishining yoshi birozgina mana shu qon yangiligiga to'g'ri kelyapti. Bu holatda o'g'il homila vujudga kelishi imkoniyati katta. Keyin kalendar usuli. Kalendar usuli juda ham ko'p ayollarni yig'ishgan. Mana shu misol uchun Xitoy deymiz, Yaponiya kalendarlari, har xil kalendarlar ko'payib ketgan. Bu holatda ular so'rov o'tkazishadi. Juda ham ko'pchilik, masalan, 20 yosh, 21, 22, 30 yoshdagi, bir xil yoshdagi ayollarda qaysi oyda o'g'il homila vujudga kelgan ularda, qaysi oyda qiz homila vujudga kelgan. Ana o'shalarni yig'ib, hisob kitob qilib, ana o'shandan keyin o'shani o'rtaga tashlab, demak, iyun oyida 21 yoshlar o'g'il homila vujudga kelishi mumkin, tug'ishi mumkin. 22 yoshlar, masalan, iyun oyida qiz farzand dunyoga keltirish imkoniyati katta deyishadi. Bu asosan juda ham ko'p ayollarni mana shu so'rov natijasida kalendar tuzilgan. Lekin bu ham 100% ishonchli emas. Chunki hamma 21 yoshdagi ayollar shu bir oyda, misol uchun iyun oyida hammasi padariyat o'g'il tug'adi degani emas, yoki hammasi mana shu bitta oyda hammasi 100% qiz tug'adi degani emas. Bunga atrofdan ham kuzatishingiz mumkin, roddomga borganingizda tug'ishga xuddi sizni yoshingiz bilan baravar ayollar qaysidir qiz tug'gan, qaysidir o'g'il tug'gan. Xuddi shunday, hamma mana shu bir xil siz bilan baravar yoshdagi ayollar 100% o'g'il yoki bir xil oyda 100% qiz tug'adi degani emas. Bu ham 100% ishonchli emasligini o'z isbotini topgan. Keyingi ovulyatsiya usuli. Ovulyatsiyani 100% aniqlashingiz kerak. 100% aniqlaganingizdan keyin ovulyatsiya kuni yoki ovulyatsiyadan bir kun keyin jinsiy aloqada bo'lingan taqdirda asosan o'g'il homila vujudga kelishi imkoniyati katta. Bu ham lekin 100% deb ayta olmaymiz. Qachonki erkak urug'i normal holatda bo'ladigan bo'lsa, ya'ni shu Y xromosomasi ayolning X xromosomasini uyg'ota olsagina. Nimaga aynan ovulyatsiyani deymiz? Ovulyatsiya kuni ayolni tuxum hujayrasi tashqariga chiqadi. Ana o'shanda erkakni Y xromosomasi X xromosomaga nisbatan juda ham chaqqon harakat qiladi. Shu bilan birga Y xromosoma tez nobud bo'ladi. Lekin ayol kishi mana shu ovulyatsiyadan 1 kun, 2 kun, 3 kun, hattoki 5 kun oldin jinsiy aloqada bo'lgan taqdirda yoki 1 hafta oldin jinsiy aloqada bo'lgan taqdirda ham erkakning X xromosomasi, ya'ni qiz bola homila vujudga keltiradigan xromosomasi boradi, Y va X xromosomalar birgalikda boradi. Va Y xromosoma eng birinchilardan bo'lib nobud bo'ladi. X xromosoma esa
qiz bolani homilani vujudga keltiradigan xromosoma ovulyatsiya bo'lishini, tuxum hujayra tashqariga chiqishini kutib turadi va tuxum hujayra tashqariga chiqqandan u urug'landiradi. Tuxum hujayrani urug'lantirib gendan keyin bu holatda qiz homila vujudga keladi. Shu uchun qiz homilani xohlaydigan juftliklar ovulyatsiyadan oldin jinsiy aloqada bo'lishlari, o'g'il homilani vujudga kelishini xohlaydiganlar ovulyatsiyani 100% aniqlab va ovulyatsiyadan keyin jinsiy aloqada bo'lishlari tavsiya qilinadi. Shuni ham aytib o'tishim kerak, yana bir bor aytaman, o'g'il turba qiz turba qiz o'g'il chap tarafda o'g'il o'ng tarafda bo'ladi degan gaplar hammasi 100% noto'g'ri. Ovulyatsiyani aniqlashning esa bir nechta usuli bor. Bazal haroratni o'lchashingiz, ovulyatsiya testini o'tkazishingiz va UZI tekshiruvidan o'tishingiz mumkin. Bugungi ma'lumotim ham albatta sizga foydali bo'ladi degan umiddaman. Bizni kuzatishda davom eting, kanalimga obuna bo'ling va albatta doimo sog' va salomat bo'ling.